Salam dostlar, Bedenik Gaming kanaliga hoş gelibsiz. Dostlar, bugünkü video dersliğimizde o'sha mashhur hammaga qiziq ve tanış PUBG Mobile ve Lite oyunlar haqida bo'ladi. PUBG'dagi o'sha mashhur mumiy set, yani mumiyo kiyimini hamma olishga qiziqadi. Lekin bu kiyimni olish ozgina qimmatroq ve ozgina qiyroq bo'ladi. Mana shu videoyimni oxirgacha ko'rsangiz, 100% real holatda ve asosiysi tekinga olib ko'rsatganman. Videomga like basıp qo'llab quvvatlab yuborasizlar degan umiddaman. Kanalimda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolar edim. Va qo'ng'iroqcha tugmachasini ham bosib qo'yishni maslahat beraman. Ana o'shanda siz kanalimda chiqayotgan yangi videolardan bexabar bo'lib qolib ketmaysiz. Tayyor bo'lsangiz biz videomizni boshladik. Dostlar, her zaman gidek biz Google ijtimoiy tarmog'idan foydalangan holda bu kiyimni olamiz. Google ijtimoiy tarmog'iga kiramiz ve qidirish tugmasini ustiga bosib PUBG Redem deb post beramiz ve qidiramiz. Birganimizdan so'ng bu yerda birinchi bo'lib PUBG Mobile Redem degan sayt var. Uni shuni ustiga bosib saytni ichiga kiramiz. Ve sizda ham mana shunday o'yinni ochilib kelishi kerak. Hop, bu oynanın birincisiga character ID degan joyga hop o'zlaringda accountlaringdagi nickname'ni olda turadigan sonli ID raqamlaringizni yozishingiz kerak bo'ladi. Bu yerga o'zingizning ID raqamingizni yozasiz. Hozir men o'zimning ID'imni yozyapman. Hop, mana yozib bo'ldim. Hop, endi bu yerda eng pastda verification code degan joy bor. Ana o'sha joyga o'tsangiz, oq ramka ichidagi kodni yozasiz, 6015 va tepadagi redemption kodi degan joyga oynangizda chiqqan mana bu kodlarni yozasiz va redem tugmasi ustiga bosasiz. Bosganingizdan so'ng sizda ham mana xuddi shunday holat chiqib kelishi kerak. Qop chiqqandan keyin okay ni ustiga bosib qo'yasiz. Bosganingizdan so'ng yana bitta okay chiqadi. Ana ham ustiga bosasiz. Ana, okay ustiga bosasiz va bu saytdan chiqib ketib PUBG o'yinimizga kiramiz. PUBG ga kirganimizdan so'ng do'stlar, mana bu sistemni ustiga bosib, kelgan xabarni ustiga bosamiz va kiyimni olamiz. Vuy, kiyimimizni beribdi mummy set va nihoyat oldik mana bu mummy setni. Endi bu kiyimni olib o'yinda o'ynab ko'ramiz do'stlar. Mana do'stlar, mummy set mummy kiyimimizni olib o'yinda mazza qilib o'ynayapmiz do'stlar. Siz ham videodagidek xuddi shunday qilib bajaring va mummyoni kiyimini olib mazza qilib o'ynang. Videoyim yoqqan bo'lsa like bosib qo'yishni unutmang. Kanalimda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr do'stlar.